joriy yil davlatimiz rahbari tomonidan oliy ta'lim muassasalari talabalari bandligini ta'minlash masalalariga bag'ishlab o'tkazilgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida ta'lim dargohlarida bir qator xayrli ishlar amalga oshirilmoqda ayniqsa yirik sanoat korxonalari hamda tadbirkorlik subyektlari bilan o'zaro hamkorlik aloqalari o'rnatilyapti qarshi muhandislik iqtisodiyot institutida sakkiz mingdan ortiq talaba tahsil oladi davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan talabalar o'rtasida suhbat va so'rovnomalar o'tkazildi ayni paytda to'rt nafar talabaga ham o'qish ham ishlab daromad topish uchun imkoniyatlar yaratib berilgan o'rganishlar jarayonida 703 nafarga yaqin talaba ishlash va qo'shimcha daromad topish niyati borligini bildirgan shu bilan birga hozirgi kunda viloyatda talabalar ishlashi mumkin bo'lgan 330 ta vakant ish o'rinlari borligi ma'lum bo'ldi shundan kelib chiqib birinchi ikkinchi uchinchi kurs talabalarini ishga joylashtirish choralari ko'rilyapti bitiruvchi yoshlarni esa korxona va tashkilotlar bilan birgalikda ularning bandligini ta'minlash masalalari hal etilyapti toshkent davlat texnika universiteti toshkent kimyo texnologiya instituti va qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti hamda o'zbekiston jtl mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonasi o'rtasida ushbu oliy ta'lim muassasalarining tegishli yo'nalishlari bo'yicha o'quv jarayonlarini zavodda tashkil etish bo'yicha chora chora tadbirlar rejasi tasdiqlanib o'quv amaliyotlar ishlab chiqarish jarayoni bilan bevosita uzviy olib borilishi yo'lga qo'yildi shu asosda oliy ta'lim muassasalari talabalarni ishlab chiqarish va diplom oldi amaliyotlarga qabul qilish uchun zavod ma'muriyati tomonidan tanlov o'tkazildi unda respublikamizdagi neft gaz sanoati bilan bog'liq sakkizta oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan sakkiz yuz nafar iqtidorli talaba yoshlar ishtirok etishdi ularning bir yuz ikki nafari gigant korxonada amaliyot o'tash imkoni imkoniyatiga ega bo'lishdi tanlovda qarshi muhandislik iqtisodiyot institutining qirq nafar talabasi ham eng yuqori natijani qo'lga kiritib ayni paytda amaliyot mashg'ulotlarini boshlab yuborishdi amaliyot davrida muhandislikka biriktirgan holatda ularga shu zavodimiz haqida texnologiya haqida to'liq amaliyotini o'tash o'z ko'zi bilan ko'rish yanada bilimlarini oshirishga turtki bo'ladi amaliyot davrida ishchi xodimi sifatida ishga qabul qilinadi va ularga oylik maosh belgilanadi ishlab chiqarish bo'yicha chuqur bilimga ega bo'lgan talabalarni institutni tamomlagandan so'ng ishga olamiz talaba yoshlarning malakaviy amaliyotlarni o'tashlari uchun zavodda zarur shart sharoitlar yaratilgan ushbu amaliyotdan muvaffaqiyatli o'tgan talabalar tanlov asosida o'zbekiston jter zavodining to'laqonli xodimi sifatida muddatli mehnat shartnomasi orqali iyul va avgust oylarida ishga qabul qilinadilar ushbu talabalar institutni tamomlashlariga qadar korxonaning malakali xodimiga aylanib ulgurishadi men qarshi muhandis iqtisodiyot instituti neft gaz fakulteti to'rtinchi kurs talabasi neft gaz qayta ishlash sanoat obyektlarini loyihalashtirish va qurish yo'nalishi bo'yicha ta'lim olaman zavodda nazariy olgan bilimlarimizni amaliy jihatdan mustahkamlash maqsadida amaliyot o'tyapmiz kelajakda yetuk mutaxassis bo'lishimizda yordam beradi bu ayni paytda amaliyot o'tayotgan talabalarga zavoddagi texnologik jarayonlar haqida dastlabki tushunchalar berilyapti laboratoriya jihozlaridan foydalanish va texnologiyalarni ishlash va ishlatish jarayonlari bo'yicha mashg'ulotlar o'tkazilyapti